İkinci kadın olsa birinci kadını horlap, eğer konmasa üstüge üç talağı beriş gerede genime. Farzantlarım ammanga keramas, ajrimga sotka ber. Har kuni meni urib, do'pposlab, ertalab kechqurun uyga kelmaylar. Ertalab kelib meni urib, do'pposlab ko'chaga haydab, bolalarim bilan eshikni qulflab qo'ydilar. Meni oilamni buzgan insonlarga o'zingiz tegishlicha chora ko'ring. Qo'shmachilik bilan shug'ullangan Nasiba hozirda atisi bor. Shu inson meni oilam buzilishiga sababchi bo'ldi. Ben razı bulmakanım için menge bugünden talak kaldım. Üç talak zandigen söz ettim. Ben kayge borama bollarım bilem. Kocaki kaydam her günü. İrtalap dökülüp geç kuruyge kemaydı. Yolgız Allah kemasız geç ondum Şavkat Mirziyev. Yol vorup sorayma murojaat kımagen joyum komadı. Ama joydu bir kılge. O'zbekistonda yildan yilga ajrashishlar 2 barobarga oshib rekord qo'ymoqda. Har yili yangi rekord, rekordni rekord uzmoqda. O'zbekistonda ajrashishlar bo'lmasin, umuman kamaysin deydiganlar bo'lsa, like bosib qo'llab-quvvatlashinglar mumkin. Yo'q ukam, ajrashsin, maza qilyapman deydiganlar bo'lsa, mayli, dislike bosib o'z ovozingizni berishinglar mumkin bo'ladi. Videoda başlayalımız, videoda toluk görün. Sebabı bu sefer sizlerge ciddi video var. Merhamet. Olimlarning aniqlashicha, soch ildizida qon aylanishining pasayishi yoki sirkulyatsiyasining buzilishidan sochlar to'kilar ekan. Soch va soqol o'stiradigan vositalar sochlarning ildizida qon aylanishini yaxshilaydi va buning hisobiga sochlar qayta o'sib chiqishi kuzatiladi. Qachonki original vositalardan foydalansangiz, 100% sifatli va original soch va soqol o'stiradigan vositalarni bir necha yillik tajribaga ega Bek Savdo internet magazinidan sotib olishingiz mumkin va Rossiya bo'ylab bepul dostavkasi mavjud. Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilib buyurtma bering va ishonchli mahsulotlardan foydalaning. Assalomu alaykum ajurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Ha, men o'sha videoda boshda ozgina gapirib, keyin sizlarga video qo'yib beradigan bloger Muhammadjon Madiyev va siz har doimgidek jiddiy kanallardan biri Maksimadiyev kanaldasiz. Aziz vatandoshlar, bugungi mavzu juda ham global muammo, O'zbekiston global muammosi. Hozir o'zingizlar to'liq ko'rasizlar, men deyarli gapirmayman. Faqat bitta narsa, bilasizlar, bu kanal sizlarga xizmat qiladi. İltimosim bor, bir dona iltimos. Shu kanalga obuna bo'lib, qo'llab-quvvatlashlaringizni iltimos qilaman. Ichingizdagi shaytonga quloq solmanglar. Bir inson sizlardan nimadir iltimos qilsa, qo'lingizdan kelgunicha yordam bering. Zero bu narsa bir savobdir, oxiratda hozirdan o'ylashimiz kerak aziz vatandoshlar. O'shaning uchun kattami, kichimi farqi yo'q, savob to'plashga harakat qiling. Demak, mavzuga o'tamiz. Ushbu mavzuda bir ayol o'z erini o'ynashi bilan ushab olganda ham qanday ushagan, ayolini ko'chaga olib chiqib qo'ygan. Shunaqa erkaklar juda ham ko'p, to'g'risi. Bu ayol ham kimidir onasi, kimidir singlisi, ichi zoriydi albatta va bunaqa sharafsiz erkaklarni bab xor bo'ladi. Men bu narsani juda ko'p ko'rganman. Xor bo'lishadi. Bilmadim endi. O'zingizlar ko'ringlar, o'zingizlar fikringlar albatta kommentariyaga yozib qoldiringlar, sababi bunday erkaklar va bu erkak ham kommentariyani o'qiydi va albatta bu ayolga ham nisbatan yozishingiz mumkin, kommentariyani o'qishadi. Marhamat. İkinci kadın olsa birinci kadını horlap, eğer konmasa üstüge üç talak beriş gerede genime. Farzantlarım ammanga keramas, ajrimga sotka ber. Har kuni meni urib, do'pposlab, ertalab kechqurun uyga kelmaylar. Ertalab kelib meni urib, do'pposlab, ko'chaga haydab, bolalarim bilan eshikni qulflab qo'ydilar. Meni oilamni buzgan insonlarga o'zingiz tegishlicha chora ko'ring. Qo'shmachilik bilan shug'ullangan Nasiba hozirda atisi bor. Shu inson meni oilam buzilishiga sababchi bo'ldi. Men rozi bo'lmaganim uchun menga bugundan taloq qildim. Uch taloq zandigan so'z aytdim. Men qayga boraman? Bolalarim bilan ko'chaga haydab, har kuni ertalab tekilib, kechqurun uyga kelmaydi. Yolg'iz Alloh kemasizga ishondim Shavkat Mirziyev. Yol vorib so'rayman, murojaat qilmagan joyim qolmadi. Hamma joyda bir xil gap. Assalomu alaykum. Hurmatli prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Miromonovich. Men sizga video murojaat chiqarishimdan maqsadim, men oilamni saqlab qoling. Men Namangan shahar, Furqat mahallasida yashayman. Ismim Qayumova Saida.
Men sizga murojaat chiqarishimdan maqsadim mana erimlar, mamajonov, qobil mana ustimga xotin olganliklarini aytib, menga 4 oydan beri kun bermasdan har kuni urib, mana 4 nafar farzandim bilan ko'chaga olib chiqib, uyimni bo'shatishimni talab qilyaptilar. Hozirda 5-chi farzandimga homiladorman. Sovuq kunida qayga boraman? 5 nafar farzandim bilan qayga boraman? Shavkat Mirziyoyev, sizdan so'rayman. O'ylamni saqlab qoling. Erim, agar men 2-chi xotin oldim, 2-chi xotinga ko'nmasang, bugundan men seni 3 taloq qildim dedilar. Bu musulmonchilikda 2-chi xotin olsa, 1-chi xotinni xo'rlab, agar ko'nmasa ustiga 3 taloq berish kerak deganimi? Har xil qorilarni ma'ruzasini olib kelib, menga ko'rsatib, mana ko'r. Bu sunnat samanga xotin olib ber dedilar. Men ko'nmadim, rozi bo'lmadim. Oxir o'zim ustingga xotin oldim dedilar. Men rozi emasman desam, bugundan menga 3 taloqsan, uyimni bo'shatib qo'y. Farzandlarim ham menga kerak emas. Ajrimga zotga ber. Men zotdan farzandlarimni otalikdan mahrum qilishini so'rayman dedilar. Menga kerak emas. Men endi hayot ayol qanaqa bo'lishini bildim. Men sendan kichkina qizga uylandim. Men baxtliman. Meni tinch qo'y. Menga seni ko'rgim ham kelmayapti. Har kuni meni urib, do'pposlab, ertalab kechqurun uyga kelmaydi. Ertalab kelib meni urib, do'pposlab, ko'chaga haydab, bolalarim bilan eshikni qulflab qo'yibdilar. Qo'shninikidan tushib, uy eshigini ochib, yana kirib o'tiribman. 5ta bolam bilan qayga boraman, Shavkat Mirziyoyev? Menga yo'l ko'rsating. O'ylamni saqlab qoling, Shavkat Mirziyoyev, yo'l ko'rib so'rayman. Sizgacha murojaat qilmagan joyim qolmadi. Farzandlarim bilan qayga boraman? Shavkat Mirziyoyev, qayga boraman farzandlarim bilan? Bolalarimga rahmingiz kelsin. Yolvorib so'rayman. Shavkat Mirziyoyev, oilamni saqlab qoling. Farzandlarimga rahmingiz kelsin. Turmush o'rtog'im Mamajonov Qobilni to'g'ri yo'lga kirishiga, to'g'ri yo'lda yurishiga yordam bering. Mani oilamni buzgan insonlarga o'zingiz tegishlicha chora ko'ring. Mani oilamni buzgan insonlar Namangan shahrida muqaddam sudlangan, fohishalik bilan shug'ullangan, qo'shmachilik bilan shug'ullangan Naziba hozirda atisi bor. Shu inson mani oilam buzilishiga sababchi bo'ldi. Doim muntazam xo'jayinim boshqa yomon ayollar bilan. Mani 4 nafar farzandim bor. Hozirda 5-chi farzandimga homiladorman. Xo'jayinim Mamajonov Qobil mani ustimga xotin oldim, 4 oy bo'ldi. Hozirda u homilador qabilida. Mani har kuni urib, do'pposlab, farzandlarim bilan mani ko'chaga haydayapti. Men hozir 4ta farzandim bilan qayga boraman? Sen menga 2-chi xotinimga ko'nasan dedi. Men ko'nmayman, rozi bo'lmayman desam, bugundan men seni 3 taloq qildim dedi. Har kuni bir xilda urush, janjal, ur. Har kuni menga urib azob beradi. Farzandlarim ham qo'rqib qoldi. Shavkat Mirziyoyev, bizga yordam bering. 5ta farzandim bilan qayga boraman? Hozirda og'ir oyoq bo'lsam, 4 nafar farzandim yolg'izlikda qandoq boqaman? Yo'q, prezidentimiz sizdan boshqa hech kim yordam berolmaydi. Murojaat qilmagan joyim qolmadi. Yolvorib so'rayman, janob prezident, oilamni saqlab qoling. 5ta farzandimga rahmingiz kelsin. Mani xo'jayinim Mamajonov Qobil mani har kuni urib, do'pposlab, uy bo'shatishimni so'rab, uydan mani ko'chaga bolalarim bilan olib chiqib qo'ydi. Men 5ta farzandim bilan qayga boraman sovuq kunida? Men ustingga xotin oldim, hozirda u homilador. Sen bu xotinimga ko'nmasang, menga bugundan 3 taloqsan, uyimni bo'shatib qo'y. Zagsga ajrimga ariza ber. Men sen bilan yashamayman. Men endi xotin qanaqa bo'lishini bildim. Seni ko'rgim kelmadi, uyimni bo'shatib qo'y. Bolalarim ham kerak emas, farzandlarim otalikdan mag'rum qilishini so'rayman mazuddan dedi. Mani aybim nima, Shavkat Mirziyoyev, sizdan yolvorib so'rayman, oilamni saqlab qoling. Erimni to'g'ri yo'lga yurishiga yordam bering. O'sha inson mani oilamni buzgan insonga tegishlicha chora ko'rishingizni so'rayman. Mani aybim nima? Mani aybim 4ta farzandim borligimi? Erim mani ko'chaga haydab, har kuni urib, do'pposlatdi. Mani aybim nima?
Shavkat Mirziyoyev, sizdan yolvorib so'rayman. Yordam bering. Oilam buzilmasin. Beshta farzandim yetim bo'lmasin. Ustimga shariy qilib nikoh o'qitib olibdi. Ustimga ayol olibdi. Bu men rozi bo'lmaganim uchun menga bugundan taloq qildim. Uch taloqsan degan so'z aytdi. Men qayga boraman? Bolalarim bilan ko'chaga haydab har kuni ertalabda kelib kechqurun uyga kelmaydi. Ertalabda kelib har kuni urush janjal to'plab mana hozir ham urib-urib ko'chaga chiqib ketdi. Shavkat Mirziyoyev, yordam bering. Farzandlarimga rahmingiz kelsin. Shu Nasiba muqaddam sudlangan Namangan shahrida turadi. Familiyasini bilmayman. Qo'shmachilik bilan shug'ullanadi. Hozirda atisi bor, qamalib chiqqan. Yomon ishlari bilan qamalib chiqqan. Hozirda atis bor, lekin muntazam men oilam buzilishiga sababchi bo'ldim. Muntazam erimni har xil buzuq ayollar bilan jinsiy aloqada bo'lishiga imkoniyat yaratib berdi. 3-4 marta telefon orqali urushdim, erimni tinch qo'yishini so'radim. Lekin hozirda mendan ham kichkina qizni topib beribdi ekan. Men uni ismini ham bilmayman, lekin shu inson biladi. Shavkat Mirziyoyev, oilamizni saqlab qoling, oilam buzilmasin. 5 nafar farzandim yetim bo'lmasin. Shavkat Mirziyoyev, qayga boraman sovuq kunida, kimga yalinaman? 5 nafar farzandim bilan qayga boraman? Ajralishimi, uyi bo'shatib qo'yishimi erim har kuni so'rab, meni do'pposlab ko'chaga olib chiqib qo'yibdi. Menga sandagi xotin kerak emas, menga 3 taloqsan, men seni 3 taloq qildim. Men endi xotin qanaqa bo'lishini bildim. Deb meni har kuni do'pposlab kechqurun uyga kelmanglar. Ertalab kelib meni har kuni urayaptilar. Shavkat Mirziyoyev, o'zingiz yordam bering. Sizdan boshqa ishonganim qolmadi. Yolg'iz Allohga va sizga ishondim, Shavkat Mirziyoyev. Yolvorib so'rayman, murojaat qilmagan joyim qolmadi. Hamma joyda bir xil gap. Oilaviy muammoga biz aralasha olmaymiz dedi. Lekin biz oilaviy muammo, oilamiz buzilish arafasida turibdi-ku. Lekin hech kim qarab turibdi, hech kim tegishlicha chora ko'rgani yo'q. Ustimga xotin olib, meni urib, do'pposlab, farzandlarim bilan meni ko'chaga olib chiqib qo'yishga haqqi bormi? Yashab turgan uyimizda sani haqqing yo'q hozir. Beshta bolang bo'lsa ham menga kerak emas sani beshta bolang. Men suddan beshta bolamni otalikdan mahrum qilishini so'rayman deb menga har kuni urib, bolalarim ham qo'rqib qoldi. Shavkat Mirziyoyev, yo'l ko'rsating, o'zingiz yordam bering, xo'jayinimni to'g'ri yo'lga kirishiga yordam bering, oilamni saqlab qoling. Sizdan boshqa ishonganim yo'q. Shavkat Mirziyoyev, farzandlarimga rahmingiz kelsin. Aziz yurtdoshlar, video shu yergacha edi. O'ylaymanki, siz ham o'z fikringizni kommentariy qismiga yozib qoldirdingiz degan umiddaman. Sizlar bilan tez orada yana ekran ortida ko'rishguncha xayr deb qolaman. O'zingizni ehtiyot qiling. Sizlar bilan men Muhammad Jomadiyev bo'ldi va siz obuna bo'lgan kanal Max Nadif kanalidasiz. Rahmat.